dilimizda ezgu ahd bo'lgan har yurakda shiddat bo'lgan shaxs bo'lgan yoshmiz dilimizda ezgu ahd bo'lgan har yurakda shiddat bo'lgan shaxs bo'lgan yurt boshimiz ko'rsatgan yorug' yo'lda manzilgacha yo'ldoshimiz baxt bo'lgan vatan bizdan kutmoqda buyuk ishlar bu ishonchdan jo'shar ishtiyoqimiz bunda jamdir barchinoy alqomishlar ko'ksi baland yoshlar ittifoqimiz har kun yilni chaman etmoq uchun ham gullashaylik O'zbekiston yoshlari buyur kelajakka yetmoq uchun ham birlashaylik O'zbekiston yoshlari Qur'onni yod bilgan kim? Eng ulug' hadis Buxoriy bobom. 7 yoshida mantiq o'rgatayirni. Yod olgan kim bizning Navoiy bobo? Har kun yilni chaman etmoq uchun ham gullashaylik O'zbekiston yoshlari Jahon maydonida ko'p yoshlar bo'lmoqdalar ajdodlarga munosib ular yurtni marralar sari boshlab beruniylar bosgan izlarni bosib yurtni